Assalomu alaykum do'stlar. Akamiz 10-chi va 11-chi telefonni xarid qilyapti. Hozir sizlarga to'liq ma'lumot berib o'tamiz. Albatta bu videoni olmasak ham bo'lmasdi-da 10-chi telefon, 11-chi telefon xarid qilayotgan klient uchun juda ham qiziq bo'ladi. Ket. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz aka? Xudoga shukr, rahmat. Ishlab qilyaptimi? Hozir akamiz Realme C55 shopda. S55 smartfonumuz 8250 voltlik 5000 mAh batareykasi bor. Chiroyli dizayn, atpechatka 5000 mAh telefon ideal 64 megapiksel kamerasi bor. Endi akamizga keladigan bo'lsak, aka nasib qilsa nechinchi telefon bo'lyapti? Bu 11-chisi adashmasam, mana yana bitta telefon oldik. Redmi A2 Plus. Bu telefonni Redmi A2 chotki zo'r ishlaydi. Sizlar qaysi metrodan tashrif buyuryapsizlar? Metro Gorodan, Pat Moskva. Pat Moskvadan kelib, o'sha 11-chi telefonni xarid qilyapti, do'stlar. Kelgancha 2.5 soat yo'lmaydi. Ketishgacha 2.5 soat. Metro elektrichka avtobus. Kostyumlarga gap yo'q, Bekmobil, zo'r. Onlayn ko'rib turgan podpischilarga tavsiya berasiz. Ularni ham podpischingiz like, podpishka, Telegram, YouTube. Rahmat. Ko'pchiliklar podpischilarimiz qiziqadi, Musul magazin, Bekmobilda savdo, ya'ni prodavislar qanday muomalaga, misol narx-navolar. Muomala gap emas. Narx-navolar arzon. Har bir magazinlarni ko'rib kelamiz biz-da. Eng arzon joy shu uchun shu yerga kelamiz. Bu masalan 2.5 soat yo'l yurmaymiz biz-da. Ha, to'ppa-to'g'ri. Real. Siz bir xil. Bir xil aytadi, o'ylashi mumkinki, muncha arzon deydi. Boshqa magazinlardan. Yo'q, bu ikkinchi sort o'qiladimi? Yo'q. Nima xitta kitaysizmi deydi. Yo'q. Ha, bunaqa savol juda ham ko'p bo'ladi, lekin shu savolga to'g'ri javob berdingiz, ko'rib turibsiz. Lekin realni kachitvi bir xil, do'stlar, kelaslar, prosta biz o'zimizning musulmon xalqimiz uchun boshqa joylarga qaraganda arzonroq sotamiz. Bu qimmat sotsak bo'ladi, ruskiy klientlarimiz ham bor, hatto ruskiylar ham kelib shu yerdan olishadi. Kachitvi bir xil, ko'rib turibsizlar. Prosta o'zimizning musulmon xalqimizga yordam, ya'ni poddershka, yaqin tarafdan yondashish musulmon xalqimizga. Hattoki boshqa auksionlarda ham arzon narxda kachitvada. Chexol, stiklo, isini, moshinka, naushnik, hammasi arzon narxda. Как положи намасы, тавсия берамыз бізді. Bu ko'rib turibsizlar, video случайно bo'lyapti. Mana bu yoqda klientlarimiz ham telefon olishyapti, bu yoqda 10 Pro olishyapti. Vitrinada akalarimiz tanlashyapti. Lekin bu aka bilan hozir telefon sotayapmiz. Aka bilan gaplashib, 10-chi, 11-chi telefon olyapmiz degan, juda ham xursand bo'lganimizdan video qilyapmiz. Albatta sizlar ham kelsangizlar, ana shunday arzon narxlarda telefonlarni to'g'rilab beramiz. Tashrif beramiz sizlarga ham. Nukla. Hammaga rahmat. Kasbga gap yo'q. Aka sizga katta rahmat. Tanjonlaring sog' bo'lsin. Chiroyli otsizlar uchun. Ana yana nima deymiz? Aksessuarlardan bir ko'rsatib o'tamiz. Albatta ko'pchiliklar so'raydigan naushniklar bor, moshinkalar, videoregistrator, magnitofon, magnitolog, hamma narsalar bor va undan tashqari aviakassa ham bor, do'stlar. Bu tarafga bir ko'rsatib o'ting. Sizlarga O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston va boshqa davlatlarga bilet kerak bo'lsa, albatta shu ko'rib turgan nomerlarga chiqasizlar. Nomerni chiroyli ko'rsatganki, to'xtatib. Hamma screenshot qilib olishga o'tib qildimi? Do'stlar, screenshot qo'ygan bo'lsa, bilet kerak bo'lsa shu nomerlarga chiqasizlar. Aka, xush kelibsiz. Mayli aka, yaxshi kunlaringiz bo'lsin. Mayli, xo'p aka. Do'stlar, yana qanaqa telefonni obzor qilish kerak bo'lsa, narx-navosi qiziq bo'lsa, albatta kommentariy yozib qoldirasizlar. Kommentariyada Telegram kanalimizni kommentariyada birinchi qatorda zakrplena qo'yamiz. Telegramiga o'tib, telefon narxlarini ko'rishlaringiz mumkin. Hammadan sog' bo'lingizlar. Qolamiz.